Ingliz tilini o'rganayapsizmi? Sizga ishonchli lug'at kerakmi? Tanishing. Leksika.uz 90 mingdan ortiq so'zdan iborat inglizcha-o'zbekcha-inglizcha lug'at. Har bir so'z uchun misollar keltirilgan. Bundan tashqari ruscha-o'zbekcha-ruscha lug'at. Ingliz tili grammatikasi bo'yicha 136 ta dars va testlar. Til o'rganish bo'yicha foydali maqolalar. Ingliz tilini tez o'rganish uchun YouTube darslari. O'quvchi, o'qituvchi, tarjimon va shunchaki tilni o'rganuvchilar uchun mukammal yordamchi. Tez, qulay va mutlaqo bepul. Kompyuter, noutbuk, smartfon, planshetda foydalanishga qulay. Ingliz tilini biz bilan oson o'rganing. Kerakli so'zlarni tez toping. Hoziroq tashrif buyuring. Leksika.uz.